7000'e nakit pulu var bizim telefon kılıyorsun. 7000 nakit pulu bile. Telefon narxini kelishtirayti ele aka bunu. Dehqondan dehqonga o'tsin bir maza qilib minitsin aka. Entra'ning 2022 do'stlar sizlarga mana yangi salon holat 5000 6000 pulu var telefon qilsin, kelishtirib variantga beraman. Sizlar savatsiy metallik Entra minaman deganlarga mana sizlarga. Ayz obunachilar Farg'onani dehqonlaridan kutganlarga mana dehqon qator. Sizlar so'ragan avtomashinalar Gentra, Lacetti, Cobalt, bundan tashqari qolgan avtomashinalar Epic'ga ko'rdim. Egasi kelsa xudo xolasi ruxsatini olib, uni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Variant nasiya degandek, ko'rib borasizlar, ma'qul bo'ladigan avtomashinalar sizga qilganman. Hammaga rahmat, videorolikni boshlaymiz azizlar. Do'stlar, savatsiy metallik Gentra minaman deganlarga mana sizlarga navbatdagisi jika 2 rangda abagrev o'rindig'idilar. 2019mi bu? 19 dekabr. 19 da oxirroqda chiqqan o'zi metallikda oxiri ham. Va 21 da ham chiqqan, to'g'ri. 21 ham chiqqan, azashdim. Xo'p, Luxus Salon chexolni ko'rib turibsizlar, Zavodskiy o'ziniki. Avtomashina birinchi pozitsiya bo'ladi, uchlarga metan qo'yilmagan. Zavod tomonidan konditsioner va audio tizimi Zavodskiy o'ziniki. O'tdi, abagrev o'rindig'ida aytdi. Xo'p. Variant ham, naqd puli ham bo'ladi bu ABS konditsioner. Ko'rib turibsizlar, mashina xudo xolasa urintirilmagan. Qarang, buni yurganda qancha deb aka? 67000 probegi bor. Optra fari. 500 bilan. 500 bilan hujjat qilib beraveramizmi? Yo'q, 500. Opollarni auksion yechib olishar ekan. Salon Luxus. Orqa holatlar, hamma ma'lumotni berdik qo'ldan kelgancha. O bo'ladi. Assalomu alaykum. Sizmisiz aka? Buni narxi qanaqa endi aka? Naqdga. Naqdga. 12.5 not beriladi yani. 12.5 not beramiz. Hop, variantga nech pul bo'lsa ozi. Ozini aytamizda. 5000, 4000 puli bor-ya do'stlar, mana sizlarga Gentra. Xohlasa qolgani oy-moy uzib olish sharti bilan hujjatlari, ma'lumotlarini aytdik. Telefon nomerda bir eslatib o'tamiz yana aka. 93 976 56 55. Kirasiyalarini aytmayapsiz. Toza mashina. O'shuncha ham aytmayapsiz shekilli. Qanaqa 3% diskka balonlar qo'yilgan. Diskka balonlar qo'yilgan. Azizlar, hakamizga aloqaga chiqib o'rasizlar, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha bundan boshqa mashinani so'rab variantga chiqsa ham topib qilib beriladimi aka? Yo, borini gaplashaylik. Bor, naqd o'zimiz. Naqd, asal nasiyasi kasal. Davay. Aka, tinch bo'lasiz, savdoingiz bo'lsin. Yaxshi kunda ko'rishaylik, salomat bo'ling. Aytinglar, bog'lanib savdolashib ko'ringlar. Ha, xudo xohlasa aka. Chiqarib yuboriladi. Obunachilar, Cobalt'ning navbatdagisi 2014-yilgisi bo'ladi. Avtomashina mokri asfalt rangda. Xo'p, probegi qancha edi aka buni? 201000 sof yurgani xohlasa oldilar. Ramon qilib mashinani sizlarga tanishtirib o'taman. Tandirovkalar rulgan ekan. Xo'p, mana deyani naqdga ham qilingan, polikovri degan avtomashina. Gentra sistema qo'yishgan ekan, ikki chekka qoshini qo'yib olish kerak, direktor zadni kamera. Tarpetga afishib kelar. Yaxshi, oldi orqasini ochamiz, injektor gazi bor mashinani. Shunchalar qilingan. Aka, motor hadovida chiqimi yo'qmi buni? Behijolat aka. Mana injektor gazlari aytib o'tganimizdek. Telkora kimlardir, mana ko'bilchilar, u ko'rvoylarcha layfhak bo'lsa, sizlarchaini foydalansa bo'ladi. Yon narsa, shu havo chiqarib yuboradigan ko'bilchi shabaroti balandligini hisob, ya shu narsani yorib yuboraveradi. Shunga yana ikkita klapan o'ylab topib qilishibdi. Orqasi o'zini ushlamas ekan, shuning uchun shu qopqoqni ochib ko'rsatib berar ekanman. Gaz temir aka? Gaz temir. Xo'p, kraskalari qanaqa aka? Qo'lni kraska, puli yengili, chiroyli saka diskalar bilan. Qancha beramiz aka buni obunachilarga? Talashmasan, hech qanday savdo qilmasan. 7000 oxirgini. Do'stlar, 7000 dollarga. Cobalt manimcha yo'q. Ash akamizda bor ekan, telefon qilinglar, mashinani ko'rasizlar, qiziqqanlar sana berib mashinamini ketishaveradi aka. Nech pul puli bor telefon qilsan aka, variant aka buni. Yo, variant qilmaymiz. 7000 ga naqd puli bor bo'lsa telefon qilaversin. 7000 naqd puli bilan. Telefon nomer 94 94 869 44 25.
869 44 25 3-4000 pulu borga belki ben dedim belki. Yok. 4000 4500 pulu borga fartuna qilib beraveraman. Fartuna beraveraman. Do'stlar telefon qilinglar mashina. Bozordagi men sen puli arzon ko'bit bo'lsa kerak, ustara bo'l mashinada. Okay. Do'stlarimiz sizlar ko'rib turgan Lacetti 2012-yil. Mashina ochiga oldi kapotni ko'rdim xolos, lekin tiniqda beryapti. Billalash ko'ramiz sizlar bilan. Qancha yurdi ekan bu? 125 000 yurdi mashina akamizning mashinasi. Akam Sirdaryodanlar, aka Sirdaryodanmisiz? Ha, Qashqadaryodan. Mana shu yerda hoziroq kraskasi bor, xolos. Akam mancha xizmatda albatta, aka. Akamiz. Xo'p, xo'p, yaxshi. Salon chiroyli holatda mana do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Lacetti 2012 ga nisbatan ancha yaxshi mashina holati. Kavralinglarni ham ko'ringlar. Endi akam bilan asosiysi shu pulini kelishib olsan ham bo'ldi. Shu Lacetti minaman deganlar, u aytdim-ku, o'sha oldini ko'rganda o'zi orqalarida ham renging qolgan ekan mashina juda yoqdi o'zi. Mana 1.8 motor, bel ko'rak akkumulyator, ABS sistema bor. Kandi yo'rlash ishlaydi aka. Hammasi ishlaydi. Motorda hadoyda chiqqanmi? Yo'q, faqat shtir sanab turib, pulni sanab minish kerak bo'ldi. Minish kerak bo'ldi. Gaz qo'yib oladi, gaz. Gaz qo'yib oladi. Bu gazda yurganmi o'zi? Yo'q. Benzinda yurgan mashina. Ha, shuning uchun bu o'zini holatini saqlab qo'yganda. Gazi bo'lganda tirlatib yorishgan bo'lardi. Aka, kraska bitni o'z qanaqa? Kraska o'sha ana chap kirlarda hozir yengil bor. Oldi kirlarda, ko'rsatib o'tgan joyda, boshqa joyda yo'q. Yo'q, qolgan joyda. Assalomu alaykum, aka, omonmisizlar? Charchamay. Narxini kelishtirib aytinglar, aka, buni dehqondan dehqonga o'tsin, bir maza qilib minishsin, aka. Shunday. Bilmasam, 9 deyapmiz. 9 deyapmiz. Kelishamiz. Ha, kelishamiz. Do'stlar, 9 deyilyapti. 9 deyilayotgan 9 dan qo'rqmanglar. Mashina ma'qul kelgan bo'lsa, albatta telefon qilinglar akamga. Kelishtirib yo'li bilan qilib beranglar, xudo xolasa. Hammalar ishlayin bitsa xursand bo'lamiz biz. Bilasizlar, YouTube ham to'liq o'qimayapti. Biz hech kimdan pul olmaymiz. Addushi, do'stlar, telefon qilinglar, xudo xolasa. Nomerni aytib qo'yamiz. 99 021 70 90 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar. Aka, bozoringiz bersin, salomat bo'ling, yaxshi kunda ko'rishaylik. Do'stlar, albatta ko'ringlar, avtomashina juda yoqimli. Sentraning 2022-si, do'stlar, sizlarga mana yangi salon holatda qancha yurdi? 17 000 yurgan. 17 000 yurdi. To'rtta yumshoq baloni ham bor. Mana sizlarga do'stlar, men zavod holatda desam, kerakli ishlar qilinibdi. Salonga qaralmadi-yu, yumshoqligi bilan rasxodga qarab berilibdi. Xo'p, lyuks salon, lekin hidi o'zida mashinani. Audio sistema qo'yildi mana. Toycha bo'lsa ham old orqasini ochamiz, ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Xo'p, 3-chi pozitsiya, o'sha oxirgi komplektatsiya. Monitor qo'yishibdi avtomashinaga. Tesla monitor. ABS sistema, mana ko'rib turibsizlar, yangi holatda avtomashina. Chiziq biziq, bitno-mitnolar qanaqa aka? Buna narsalar yo'q aka. Endi yana bitta gap, obunachilarimiz shuna mashinalarni bozordan olaveringlar endi, 3000, 5000, 10000, 17000, 20000 yurganlarni. Endi undan keyin olsalaring diskasi bo'lmaydi, lyuki bo'lmasa ekan, o'ng tomonda zamoy bo'lmaydi, bor endi yo'q narsalar. Bundan bag'i oxiri orqa kapotni ham qo'yib yuborishmasa ham xafa bo'lmaymiz. Mana shu bir DSP'dan yasa orilinaveradi buni ham. Mana shu faralari yo'q chiqib qolsa ham ajablanmaydi. Hayron bo'lmanglar, o'zbek ko'naveradi, olaveradi. Shuning uchun har narsasi yo'q bo'lib chiqaveradi. Xo'p, mancha hazillashgan bo'ldik. Buni puli qancha endi aka? 16 000 dollardan ozroq yo'li bor naqdga. Bartir-matir qilamiz. Endi eskiroq mashinasini yangilamoqchi bo'lsa, hujjatlardan muammo yo'q aka. Hujjatlar sirasi o'tadi. Sirasi afarmlangan bo'ladi. Pul sanalgan zahoti. Do'stlar, telefon qilinglar, nomerni aytib qo'yamiz. 93 976 56 55 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar. Sizlar avtomashina yangi gazi bilan baloni bor mashinani.
Kobalt 2020 sizlar sizlarga ko'rsatib o'tadigan yonimiz. Bu rostakam yevro mi yo ramon qilib qo'yilibdi? Menimcha 2019 da ham chiqqan edi shekilli ramoni. O balon holatlari yaxshi, probegini aytib o'tamiz. Buni eng bir odam yoqimli fishkasi 1 yilga variantga beriladi avtomashina. Lyuks salon. Bir turib biz 110411 km yurdi. Mana do'stlar. Yaxshi. Oldini ochdi. Chumkalari ham bor ekan mashinani. Bo'ynardasi bor. Qo'yilmay gapiraveraman aka. Nolaveradi. Kel ko'rakim, later. Injektor gaz, 4-chi pakaliyini zapravkani ko'rdilar oldida. Yaxshi, mashina kalit kimdadir bo'lsa orqasini ochib beringlar endi. O'zidami kaliti? O'zida ham bas ekan. Orqani knopka qilishibdi-yu. Knopkasi ham bor ekan aka. Orqalarini ham stoplarini yevro qilishgan, LTZ. Hop. Buni 2 marta urinib ochib, sizlarga ko'rsatib o'taman. Zapaskasi 1 marta 1 marta tushgan ehtimol bilan orqa polli tana germetkalar joyida turibdi. Yaxshi. Kraska chiziq-chiziqlar qanaqa endi aka? Qanotida qaysi qanot? Shopir tomoni? Shopir tomoni yo bu tomoni? Yo bu tomoni yo bu tomoni. Qanotni uchida. Ko'rsatib ko'rib olasizlar, do'stlar. Narxini aka, boshlang'ichini aytaylik. Buni ham 12.5 so'ralyapti aka. 12.5 so'rayapsiz. Kelishtirilinadi. 5000 6000 puli bor telefon qilsin, kelishtirib variantga beramiz, xudo xolasi. Hujjatlardan muammo bo'lmaydi. Naqd bersa sirasi bo'ladi. Cho'zib beraman desa unga qaraladi. Prostoy qilib berib turiladi. Telefon qilasizlar xudo xolasa. Nomer o'shamidanki 93 93 976 56 55 raqamlarga bog'lanib ko'rasizlar.